hayotiy hikoyalar kanali allabilmas onam. inson zoti borki doim tuqqan yoki tarbiyalagan onasiga va tug'ilib o'sgan vataniga talpinib uzoqlashsiz sog'inib yashaydi bu holat ayrimlarda kuzatilmas balki shuning uchun ham o'sha insonlar o'z vaqtida onasini va vatanini qadriga kech yetib oqibatda keyinchalik afsus nadomat qilishadi Sarlavxani o'qib hayron bo'layotgan bo'lsangiz bol kerak bir paytlar men ham oilada kenja va erka farzand edim onam rahmatli meni erkalab o'zgacha nom bilan chaqirar mendan xafa bo'lsalar gaplashmay qo'yar keyin o'zim yalinib kechirim so'rar edim chunki onamni bu usullari urgandan ham qattiq azobligini bilardilar barcha onasini sevadiganlar onalarini ta'riflasa onam beqiyos pazanda qo'li shirin chiroyli dono deb aytadi men qo'shimcha qilib allani bilmaydigan onam deyman ajablanyapsizmi yosh paytim oilaviy uxlashga yotsak onamni quchoqida men dadamlar rahmatli akalarim yon xonada yotar edilar biz yotgan uydan ular yotgan uyga o'tdilar va shu eshik doimo ochiq bo'lar edi uyquga yotish oldidan alla o'rniga onamni alhamdulillahi robbil alamin men va akalarim alhamdulillahi robbil alamin onam Rahimi, akelaram, ar rahmoni rohimi maliki Yawmiddin. men va akalarim ar rohmani rohimi maliki Yawmiddin deb fotiha va Ihlos surasini 3 marotaba takrorlash bilan uyquga ketar edik garchi hammamizga yod bo'lib ketsa ham ba'zan onamni takror aytishlarini istasak onam ham o'z o'rnida uxlashdan avval aytishimizni talab qilar edilar bu takrorlar ayniqsa men uchun juda ham yoqimli va ajoyib edi chunki har gal fotiha surasini mag'zubi degan joy takror kelsa men xuddi mag'z yegandek tasavvur qilib tamshanib yutinib qo'yar edim bu meni beg'uborlarcha bolalik tasavvurlarim edi bir kuni onamga alla bering dedim onam olloyo ollo yo ollo ollojonim olloyo ollo dedilar men esa injiqlanib yo'q alla ayting dedim onam esa bolam alla so'zi ollohdan olingan ekan boshqacha olmayman dedilar meni erkalab men o'sha lahzalarda onamni erkalab yalingan namoqarashi ularni menga bo'lgan mehr tarovati o'zga hech bir insonda takrorlanmasligini afsus anglab yetmagan edim o'sha beg'ubor bolaligimni eslasam onamni quchoqidagi surur baxsh onlarim rayhon isi ufirib turgan chunki onam o'zi ekkan rayhonni jannat o'simligi deb mushk sifatida qishu yozda foydalanar edi o'sha rayhon iforli onamni eslab sog'inch azobidan ichimdan faryod otiladi lekin tilimni qonatgudek tishlab tomog'imga toshdek tiqilgan bir narsani bazo'r yutaman bunga chidolmagan ko'z yoshlarim kipriklarim orasidan chakillab to'kila boshlaydi avvallar falonchi vafot etibdi desalar ha olloh rahmat qilsin deganlarga qo'shilib yuzlarimni silab qo'yar edim onamni yo'qotgach bildimki judolik og'ir musibat ekanligini bu gaplarimni yaqin sevgan insonlarini yo'qotganlargina his qila oladi shunday ekan azizlar ota onangizni hoziroq ularga sevishingizni olloh uchun aytib qo'ying vaqtingiz bor edi ishoning kuni kelib bu ishingizdan zavq olib faxrlanasiz aslo afsus qilmaysiz men afsus qilmayman faqat qanidi ko'proq yonida bo'lsam edi degan armonim bor va bu borada katta akamga sizga hasadim bor mendan ko'ra ko'proq onam bilan bo'lgansiz yana tug'ilgan kunlaringiz bar bir kunda birinchi may deb araz qilaman allohimga beadad shukurlar bo'lsin menga shunday onadan yaratganiga alhamdulillah shunday onaki ayollar gashtagiga ge kelgan otin ayiga boshidagi ro'molini yechib poyondoz qilib to'shab ilmlisiz bizga ham yo'qsin deya ro'molini ustidan zo'rlab o'tkazgan farzandlariga ham dunyo ham diniy ta'lim bera olgan kechalari ibodatda bedor bo'lib uxlamaysizmi ona desam ey bolama go'rda ham odam uxlab yotadi deya javob bergan shahidlar payg'ambar va siddiqlar qatorida bo'larkan deb havas qilib garchi bemor bo'lsa da orzusiga erishib avtohalokatda shahid ketgan va yana o'sha siz eshitgan bilgan allani buzib aytadigan bu mening onamdir mushfiq va beozor yalinchak onam